9-may Xotira va qadrlash kuni. Xotira va qadrlash kuni O'zbekistonda har yili 9-may kuni nishonlanadigan davlat bayrami va dam olish kuni. Ushbu sana 1999 yil 2 marta O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2243 sonli farmoni bilan belgilangan. 1. Bayram Ikkinchi jahon urushida halok bo'lgan vatandoshlar xotirasini yod etish hamda front ortida mehnat qilgan va mustaqillik yillarida xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan harbiylarni qadrlash maqsadida joriy etilgan. Mustaqillikka qadar ushbu sana g'alaba kuni sifatida nishonlangan. 1999 yildan boshlab bayramning nomi va mohiyati o'zgartirilib, unga umuminsoniy qadriyatlar, o'tganlarni eslash va keksalarni e'zozlash g'oyalari singdirildi. Bayramning asosiy mazmuni ikki tushunchaga asoslanadi. Xotira, Ikkinchi jahon urushida va vatan ozodligi yo'lida jon fido qilganlarni yod etish, ularning nomini abadiylashtirish. Qadrlash, hozirda hayot bo'lgan urush va mehnat faxriylariga hurmat ko'rsatish, ularning ijtimoiy himoyasini ta'minlash va tinchlikning qadriga yetish. Arxiv ma'lumotlariga ko'ra, Ikkinchi jahon urushi arafasida O'zbekiston aholisi 6-5 million kishini tashkil etgan. Ulardan 9 milliondan ortig'i frontga safarbar qilingan. Urush maydonlarida 500 mingdan ortiq o'zbekistonlik halok bo'lgan, 158 mingdan ortig'i esa bedarak yo'q